26 fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdo'an bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari Recep Tayyip Erdo'anni tug'ilgan kuni bilan samimiy qutlab, o'zaro manfaatli hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan katta e'tibori va sa'y-harakatlarini hamda qo'shayotgan ulkan hissasini qayd etdi. Turkiya Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga tabrik va ezgu tilaklar uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. O'zbekiston Prezidenti timsolida ikki davlat hamkorligini har tomonlama mustahkamlash borasida haqiqiy birodar va hamfikrga ega bo'lganini alohida ta'kidladi. Davlatimiz rahbari raisligida 27 fevral kuni eksportni oshirish va importni qisqartirish bo'yicha qo'yilgan vazifalar ijrosi, bu borada tarmoqlar va hududlardagi ishlar holati tahliliga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda joriy yilning o'tgan davrida eksport bo'yicha mo'ljallangan rejalar va berilgan va'dalar bajarilmagani ta'kidlandi. Eksport hajmini ko'paytirish yuzasidan mavjud rezervlarni ishga solish bo'yicha muhim yo'nalishlar belgilandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimiz eksport salohiyatini oshirish, eksportchi korxonalar va tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha aniq topshiriqlar berdi. 28 fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Pokiston Islom Respublikasi, Shvetsariya Konfederatsiyasi, Latviya Respublikasi, Isroil Davlati, Germaniya Federativ Respublikasi, Slovakiya Respublikasi va Xitoy Xalq Respublikasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchilari etib tayinlangan diplomatlardan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Davlatimiz rahbari elchilarni mamlakatimizda diplomatik missiyani boshlagani bilan samimiy qutlab, mas'uliyatli faoliyatida ulkan yutuq va muvaffaqiyatlar tiladi. Mamlakatimiz prezidenti 1 mart kuni Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari Bayram Annameredovni qabul qildi. Shavkat Mirziyoyev ikki davlat o'rtasidagi ko'p asrlik do'stlik, yaxshi qo'shnilik va o'zaro manfaatli hamkorlikka asoslangan munosabatlar izchil rivojlanib, mustahkamlanib borayotganini chuqur mamnuniyat bilan qayd etdi. Navbatdagi oliy darajadagi uchrashuvga puxta tayyorgarlik ko'rishning samarali mexanizmi sifatida hukumatlararo qo'shma komissiya faoliyatiga yuksak baho berdi. Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari davlatimiz rahbariga Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedovning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentidan joriy yil 26-27 mart kunlari Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Afg'oniston bo'yicha xalqaro konferensiyaga oid maktub keldi. Maktubda Amerika Qo'shma Shtatlarining Janubiy Osiyodagi strategiyasi mintaqa mamlakatlarini Afg'onistondagi nizoni tartibga solish va vaziyatni barqarorlashtirish uchun birdek mas'uliyat his qilishga undashi ta'kidlangan. Donald Tramp O'zbekiston prezidentining mintaqaviy yondashuvga doir tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashi. Bu esa o'z navbatida vaziyatni tinch muzokaralar yo'li bilan hal qilish uchun sharoit yaratishi, iqtisodiyot, jumladan Afg'oniston bilan savdo aloqalarini rivojlantirishini qayd etdi. Davlatimiz rahbari 2 mart kuni Germaniyaning Mangold Consulting kompaniyasi boshqaruv raisi Klaus Mangold bilan uchrashdi. Uchrashuvda Germaniya kompaniyalari bilan O'zbekistonda yuqori texnologiyali ishlab chiqarish korxonalarini ochish, transport, logistika va turizm infratuzilmasini modernizatsiya qilish, savdo-sotiq va qo'shma loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha amaliy hamkorlikni kengaytirish istiqbollari muhokama qilindi. Yakuniga yetgan haftada davlatimiz rahbari qator muhim hujjatlarga ham imzo chekdi. 28 fevraldagi davlat maktabgacha ta'lim muassasalari xodimlarining ayrim toifalari mehnatiga haq to'lashni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra 2018 yil 1 martdan boshlab mazkur davlat muassasasi xodimlarining 1 sentyabrdan boshlab tayyorgarlik guruhidagi pedagoglarning mehnatida haq to'lashning bazaviy tarif stavkalarini 30%ga, tarbiyachi o'rinbosarlari maoshlarini 20% oshirilishi belgilab berilgan. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarining bir qator tumanlaridagi davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga ota-onalarning to'lov miqdori 2023 yil 1 yanvargacha 2 baravar pasaytiriladi. O'zbekiston prezidentining 28 fevraldagi paxta xomashyosi va boshoqli don yetishtirishni moliyalashtirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan 2018 yil 1 martdan boshlab mazkur mahsulotlar yuzasidan kafolatlangan davlat narxlarini belgilash, oxirgi 3 yil mobaynida hosildorlik gektariga 15 sentnergacha bo'lgan yerlarda paxta xomashyosiga davlat buyurtmasini joylashtirmaslik bo'yicha berilgan takliflar ma'qullandi. Fermer xo'jaliklarining 2018 yil 1 yanvardagi holatiga ko'ra hosil bo'lgan qarzlarni to'lash muddati hisoblangan pensiya hisobidan chiqarilgan holda 3 yil muddatga uzaytirish, shuningdek, moliyalashtirish tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan boshqa choralar ham belgilandi.
Shu kuni qabul qilingan davlatimiz rahbarining vinochilik sohasini va alkogolli mahsulotlarni realizatsiya qilishni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning asosiy maqsadi sohani boshqarishning ilg'or texnologiyalarini joriy etish, xorijiy investitsiyalarni jalb etish va korxonalarning eksport salohiyatini oshirishga qaratilgan. Shu maqsadda O'z vino sanoat holding aksiyadorlik jamiyati tugatilib, O'z sharob sanoat aksiyadorlik jamiyati tashkil etildi. Alkogolli mahsulot ishlab chiqaruvchilarga qator yangi huquqlar berildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2 mart kuni Navoiy viloyatida bo'ldi. Tashrif doirasida amalga oshirilgan va rejalashtirilayotgan yirik iqtisodiy loyihalar, Qizilqum kengliklarida mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz uchun yaratilayotgan ijtimoiy sharoitlar, aholi salomatligi, bolalar tarbiyasi, hududlar obodligini ta'minlash bo'yicha yo'lga qo'yilayotgan ishlar bilan tanishdi. Mavjud muammolarni bartaraf etish yuzasidan topshiriq tavsiyalar berdi.